Gözler açırlar bak bu an. Təşrif taçından kəm zor mehman. Qare, qare, qare. Mana başı var ku, bekat, zor bekat. Madhiyasi bosh eshiklar ochilardan boshlanadi-ku. O'shani eshiklar ochiladi deganda eshik ochilish kerak. Keyin oxirini ham bitta o'ylab ko'ringlar. Ikki madhiya. Ana barcha-barchaga assalomu alaykum. Uzr sal kech qoldim do'stlar. Ming bor uzr, ming bor uzr. Jahongir, Jahongir, qalaysizlar? Yaxshi kelyapsizmi? Rahmat. Qarang, yangi madhiya zo'r bekat uchun teshib ko'ring. Demak, bu yengil bo'ladi. Bo'ldi, hamma narsa yengilcha bo'ladi. Qani bo'ldi. Eşikler açırlar bak bu an. Taşrifte çınlan kem zor mehman. Bekatlar içinde en zoru. Zor bekat bu, zor bekat. Yapıyor, yapıyor. Barchaga assalomu alaykum. Eng zo'r telekanal, ya'ni Zo'r TV telekanalini qadri baland tomoshabinlari, sizlar bilan biz zo'r bekatidamiz. Barcha-barchaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib boringlar, chunki bugun juda ham zo'r bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Endi ko'rsatuvimiz bosh debdi, maqtanib qo'yaylik. Boshlovchi imiji, boshlovchi imiji Emir Classic do'koni, Guldoras qarshisigilar, shu Emir Classic do'koniga ham. Hayr, babichkilik bilan ijodiy hamkorlikda bo'lishyapti. Jahongir, bugun ko'rsatuvimiz zo'r bekatini umuman o'zgartirmoqchiman. Mana kelishingizga yangi madhiyani tayyorlab qo'ydik. Endi meni hozir bu yerdagi fikrim shunaqaki, mana bu yerga o'zgartiramiz. Bekatimizni o'zgartiramiz. Birinchi galda vagonimizni o'zgartiramiz. Yangi vagon qo'yamiz. Tashqurilishini? Ha, rangini o'zgartiramiz. Dizaynini o'zgartirmoqchiman. Mana bu yerda chiroqlarni ko'paytiramiz. Bu yerda chiroqlarni ham dizaynini o'zgartirishimiz kerak. Kim o'zgartiradi? Dizaynga qaysi? O'zingizmi? O'zim dizaynerman. Ha, men sizga ishonaman, lekin men hozir fortepiano qo'yamiz mana bu yerga. Fortepiano to'xtab turing. Men hozir metroda kelayotganda bitta narsa, mana dizaynni zo'rini zo'r insonlarni taklif qilganman, ko'rib qoldim. Endi menimcha shu bekatda tushsa kerak, dizaynini o'zgartirib berish oladimi pavilyonimizni? Dizaynni mana hozirgi tilda aytadigan mana yorib yuboraman deydi-yu. Xuddi shunaqa qilib dizaynni dahshat qilib qilib berishadi hozir. Bo'lmasam kutib qolamiz. Ana metroni hozir eshitdim. Do'stlar qarsa kelar. Kelishyapti. Hayr. Ana yetishingizga kelishar ekan. Ana kim ekan shu dizaynerlar? Ana bir ko'ray. Dizaynini o'zgartiradigan. Dizayn guruhi a'zolari Dilshodbek Musabekov, Abdurahmon Mavlonov, Sadulla Fathullayev hamda Qobil Kalimberdiyev. Guldiras qarsagilar. Olbeylar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mashin musiqani eshitsam sizlarni eslayman. Bitta balandroq qo'ying. Basta. Amina qasemam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi. Yo, biz septigi o'lchadik. Hozir noturchi. Septigi tashirilgan. Assalomu alaykum. Kelinglar, joylashib olishinglar mumkin. Bekat zo'r, haqiqatdan bekat zo'r. Qobiljon. Endi hozir Jahongir menga fikr bildirayotdi. Bu pavilyonni dizaynini o'zgartiramiz. Zo'r bekatini dizaynini o'zgartiramiz. Dizaynni o'zgartirmaylar, o'zi bitta o'zgarmagan dizayn qoldi. Ajralmagan bittasilar qoldinglar. Yo, men yaxshi, ajoyib. Men bitta narsani o'zgartirgan bo'lardi. Mana shu metroning ichiga men isiruvchilarni boshqa chiqarmasanglar. Yo, men Qobil aka uchun tutatib qo'ydim buni. Seriq qo'ydim. Rahmat, rahmat. Do'stlar, dizayn guruhi bitta. Qarsakinglar, Gulnoraz. Endi nima yangiliklar endi mana karantinda nima ish qil ishlar qildinglar mana karantin yo'q aytmoqchimanki hozir mana yangilikni aytsam ishonmaysiz butun dunyoda pandemiya bo'layotgan ekan bilmay qolmiz biz biz manichida o'tirib yangilik bo'lmayapti yo aytmoqchimanki mana qiziqchilikdan tashqari nima ishlar bilan shug'ullandinglar yo ikkinchi bizneslarni boshlab qo'ydinglarmi bolalar yig'ilishadi kechqurun Dilshod aka qorong'ishdi bu narsa olib keling deyishadi men ovqat qilib boraman shu hozir oshpazlik bor o'zi umuman mana hozir pandemiya deb qoldilar pandemiya masalan shu 2020-yil dizayn guruhi uchun qanaqa yil bo'ldi nima olib keldiyu nima yo'qotdinglaryu nimaga erishdinglar qaysi yil 2020-yil qaysi yil unutvordinglarmi bu yilni yo'q u yil yo'q biz 21 kutyapmiz hozir 21
qachon hamma joy ochilib 19dan keyin yil yo'q deb e'lon qilinar ekan 21 boshlanadi 19dan keyin 21 avtomatik keladi ketib qoladi pandemiya chunki o'sha nimani yo'qotdinglar deganga o'sha 2020 yilni yo'qotdik shunaqa bo'ldi butun boshli yil bitta biz emas menimcha butun dunyoni boshidan o'tdi bu narsa Dilshod aka mana sizga savolim bor endi hamma muxlislar hozir endi kimdir biladi ko'proq internet tarmog'ida bu savolga javob bergansizlar dizayn guruhi o'zi qanaqa tashkil topgan nomini kim o'ylagan kim yig'gan bu guruhni dizayn bo'lgan siz ham hozir eng oxirgi qo'shilgan odamdan so'rayapsizlar ochgan odamlarga qo'shilgan biz Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutida o'qiganimizda qo'noqlar va zukkolarga qatnashish uchun jamoani yig'ganmiz har xil fakultetdan misol uchun men boshqa fakultetda o'qiganman bular ikkiloligi boshqa fakultet Dilshod akam iltimos qilib keyin 2-3 yildan keyin Dilshod akam iltimos qilganlar yalinganman biroy yotganman eshigini tegdi yo' joy yotganman iltimos deb yotganmanku to'g'ri aytyaptilar yotgan paytda to'g'ri aytyaptilar yonimda siz ham yotuvdingiz o'shanda esizda pardani orqasida doira chalardilar bizaga shu doira chalishlari sabab bo'lib guruhga kirganlar yoqqan bizaga doiralari keyin qo'shilgan keyin ovqatni yaxshi qiladilar shu xullas shunda jamoamizda Ravshan degan yigit bo'lardi endi hozir biznesmen bo'lib ketdi o'sha paytda u dizayner fakultetida o'qirdi shu nomni yopishib olgan dizayner deb qo'yamiz deb keyin biz endi bitta sani fakultetingdan emas bitta odamlar nima dizayner deb qo'yarkanmiz deb dizaynda qotganmiz endi hali dizayn degani bilasizlar bezak erini olib tashlabsizlarda ha erni olib tashlaganmiz ayollar qolgan faqat dizayn ya'ni bezak degan ma'noni anglatadi bilasiz sahnani bezagi kim desa bilasizlar kimligini o'shanga hozir Jahongir bemalol maqtanib aytdida siz pavilonni dizaynini o'zgartiradigan haqiqiy ustalarni men hozir studiyamizga taklif qildim deb rahmat albatta endi hozir modaga aylandiku jamoalar bo'linib ketishi sizlarda hech shunaqa fikr tug'ilganmi oranglarda bir tug'ilgan to'rga bo'linib ketishlar yo'q o'zi to'rt kishi endi ikki kishimi ikki kishi bo'lib shunaqa fikr qahqaha bo'ladi handalak bo'ladi yo'q hech shunaqa fikr tug'ilganmi bo'linib ketganda alohida ijod qilishmi yokida yo'q alohida ijod qilishlardan un misol uchun hamma uyda yoki ko'chada yoki boshqa joyda alohida ham ijod qilib o'tiradi lekin jamoa yig'ilgan joyda baribir jamoaviy bo'ladi lekin o'sha siz aytgan gapingizdan tarqalib ketish degan narsa yo'q endi mana faraz qilinglar mana bravo jamoasi bor million jamoasi bor xullas bittadan ishtirokchi olish imkoniyatiga ega bo'lganinglarda kim bo'lardi dizayn guruhiga qaysi insonni taklif qilgan bo'lardinglar agar sizlarda shunaqa imkoniyat bo'lsa ular yana ikkiga bo'lamiz to'rtga bo'lamiz endi bravodan kim milliondan kim olardingiz bitta bittadan ishtirokchi milliondan Mirkomil Mirkomil ekan bravodan bravodan Otabek Dilshod aka yo xudoga shukur o'tamir Jahongir gapirayotdim chiroq gapirayotganga o'xshaydi sal orqaroq olib qo'yaman chiroqni to'siq qo'ydi nima nima deyladi endi gapiring endi savolingizni qalaysan Jahongir ye Jahon shu yerdami deydi nima deysizda man u bugun olishdan o'zimni olardim yo'q jamoladan bittasi tanlayvering tanlayvering baribir olmaymiz prosta tanlab qo'yavering shunchaki Mirkomil bravodan Mirkomilni olardim bravodan otash xullas qarsaklar yaxshi endi mana konsert dasturinglarni tomosha qilganmiz o'zimiz ham Shahloni tanlardim yo otash olsin Shahlo o'zi kelaveradi Abdurahmon akamni fikrini eshitmadiku bitta aytdilar yo xafa bo'lib qoladi bittasini aytdingiz ikkinchisichi Mirkomil hammanglarni fikringlar bitta ekan Otabek Mirkomil endi konsert dasturinglarga tushganmiz konsert dasturinglarni birga ko'rganmiz tomoshabin sifatida muxlis sifatida aynan konsert dasturida hazillarni ko'proq kim ideya deymiz ideya kim ko'proq tashiydi oranglarda yo'q endichi mana bunaqa narsa bo'ladi har doim hamma konsertda har xil bo'ladi misol uchun qaysidir konsertda Abdurahmon mana bunaqa narsa qilaylik deb bularniki bo'lib ketib qoladi gilamli g'oyani olib keladida keyin biz uni ichiga hazillar qo'shamiz qaysidir konsertda Dilshod degan man Qobil yo masalan bitta nomer tayyorlashga qancha vaqt ketadi bitta nomer bitta sahna ko'rinishini endi tomoshabinlarga ham qiziqda kichkina sahnani ham misol uchun bo'lib qiladigan bo'lsa maksimum bir 15 minut minimum bir 10 minut bo'lishi kerak shuni o'ziga bir ikki haftacha vaqt ketadi yo'q har doim har xil har xildachi oylab o'tirasiz ishonasizmi bitta dona hazil oylab o'tirasiz har kuni yig'ilib har kuni kelmaydi bir xilda bir kunda bitta
bitta butun boshli sahna ko'rinishini yozib qo'yish mumkin bir kunda. Endi u kayfiyatga ham bog'liqmi? Endi u ilhom. Antenna olishiga bog'liq. Ilhom. Nima bo'lgan taqdirda ham sizlarni aka sifatida, ijodkor sifatida juda ham hurmat qilamiz. Joningizlar omon bo'lsin. Rahmat. Lekin o'sha chamanda gul ochilibdi yo chakanga taq chakanga yo'q. O'sha hazil kimdan chiqqan? Hamlaqa bo'ladi-ku mana sizlarda ham aristokratlar ichida o'zingizlarni bir ichki yumringlar bo'ladi-ku, hali gaplashib kulishib yuradigan. Shuni bir yuzaga chiqarganlik keladi. Bizda ham shunaqa narsa bir to'g'ri kelib qoldi. O'sha joyi kelgan, o'sha razmeri to'g'ri kelgan, o'sha yerga bundan bura yuborilgan. Men Abdurahmon aka bilan konsertdan oldimmi-da yo konsertdan keyin gaplashganimda endi hozir shu savolni Abdurahmon aka bermoqchiman. Men Ko'ksal babani chaqirdinglar. O'zi qancha ketdi mana shu Ko'ksal babani olib kelishingizga? Telefonda o'zi kichkina odam, lekin qancha katta mablag' yeb tashaganda. Yo, orqasida katta odam bor edi. Yo'q, men abetiga qiziqqanman, ujiniga qiziqam et berganlarida. Endi mehmon deb, qarqonda yaxshi joylarga olib boraman. Yo'q, baribir. O'sha Abdurahmon aka kishi bo'lib kelishga. Keyin bu yerda yana 2 kishi qo'shilgan. Ular 3 kishi bo'lib kelishgan, tergovda o'tiradi. Yo'q, osh bo'lsa, endi hisoblaymiz. Ular qora ko'ylakda. Yo, o'zi mana Ko'ksal babani olib kelishingiz qancha ketdi? Kim gaplashib keldi borib? Nimaga aynan bu fikr tug'ildi? Mana mashi olib chiqamiz shuni deb shundoq ushlab oldi. Ha, o'shaning uchun oxirida ham pushaymon yegan bo'lardi. Ishonasizlarmi, Ko'ksal boboni oldiga ketishimizdan men 1 soat oldin bilganman. Majbur kega yorimizda. O'yda o'tiribman, o'yda, o'yda o'tiribman. Tashashib, telefonim jiringlayapti, qarasa Abdurahmon. Ha, ukajonim desam, "Oka, tez pasportingizni olib, aviabiletga keling" dedi. Dilshod aka xuddi Andijonga o'tib kelinglar deganda Turkiyaga borganlar. Ha, shundoq olib ketib ovqatlanib kelinglar deganda ketib yorishdi-da. Men o'zim bular ketib bo'lgandan keyin eshitdim. Sekin borib, chunki bu yo'q kishi o'zlari aeroportni prezidentlarda telefon qilib chiqqanlar. Anaqada? Srochno bilet. Men hali savol berdim-ku, karantina tashqarimi ish qilasizlar deb. Men Abdurahmon akamiz aeroportda ishlaydilar. Agar kimga charter reyslarni tindirmadilar. Tindirmadilar. Yo, mana endi tasavvur qilinglar, keyingi yilgacha balki karantin ochilmasi mumkin. Bu mumkin. Agar masalan konsert hozir o'yladinglar, masalan agar konsert bermasa nima yo'l qilamiz? Boshqa yo'kida qanaqadir bir eshitib qoldim, endi bu rostmi yolg'onmi, qaysidir jamoa jonli efirda konsert bermoqchi ekan. Bo'lishi mumkin. Endi biza to'g'risini ochib oydim mana mana shu hozir televideniya orqali bu yerda mana muxlislar o'tirishibdi. Shularni oldida aytaman. Muxlis bo'lmasa konsert qo'ymaymiz. Bo'lmaydi. Muxlis bo'lmasa qo'ymaymiz. Chunki xofiz bo'lishi mumkin, muzikantlardan mazza qilib, o'zi ham ilhomlanib, mazza qilib ashula etish mumkin, lekin bizdagi xalq tri odam kulib turmasa ilhom kelmaydi. Uni chiqib men siz zo'r hazillar o'ylab topganingiz bilan zo'r qilib konsert qo'ya olmaysiz. Biz shuning uchun YouTube kanalimizga hozir mo'ljallarimizda bir ikkita proyektlar bor. O'zimizning YouTube dizayn jamoasi YouTube kanaliga i serial ham olmoqchimiz. Именно shu YouTube kanaliga. Diyorbek, hali yana oldinda savollarimiz ko'p. Shartlarga o'tamizmi, nima qilamiz? Qiziqarli shartlarga o'tsak bo'ladi. Kimdan boshlaymiz? Keling, to'rt kishidan birdaniga. Bo'ldi, ketdik. Qiziqarli shartlarga. Marhaba. Do'stlar, shag'amlanmang. Dizayn jamoasi birinchi shartga tayyor. Endi hozir bu juda ham qiziq shart. Men yordamlashaman. Hozir har bittangizlar bu og'izga moslangan narsa. Jahongir qo'ldagi bir rekvizit, mahoratli, juda ham o'z kasbining ustasi, dantist Tohir Umarovdan keltirilgan rekvizit. Hozir bu o'zi asli o'zi do'xtirlar. Yo, mana to'g'ri. Tish do'xtirlarining narsasi, lekin hozir tishlarga oid narsa bo'lmaydi. Hozir Jahongir sizlarga buni taqib olishingiz kerak bo'ladi hozir. Dastlab so'rash kerak ekanda, sizga qaysi sport turi yoqadi? Siz boks debdi. Men juda ko'p pul ishlayman debdi. Nega siz anaqa promotermisiz? Siz yo'q, men tish do'xtiraman degan ekan. Keling, dilshod aka sizdan boshlaymiz. Diyorbek aka labingiz ochasiz. Aha. Kattasini ham oching. Aha. Faqat labni o'ziga. Men tushundim. Labni oching, Dilshod aka. Ochilmaydi, mana labim. Naqiling. Men senga kanna ichimanmi? Aha, tepasini. Xo'p, dizayn guruhi a'zolari tayyor. Endi shartimizni tushuntiramiz. Hozir og'zingizlarga aynan moslama o'rnatilgan, tish doktorlar moslamasi. Shu holatda hozir shamlarni yoqib beramiz, shamlarni o'chirishingiz kerak bo'ladi. Aha, tayyormisizlar? 2, 3, boshlang! Voy, qo'lingizni bukdingiz lekin. Qo'lingizni, qo'lingizni. Dilshod aka. Voy, Sadil aka. Voy, Sadil aka. Ko'proq. Ko'p, voy. Ay, jim keri, yo'talak, sog'lasin.
birinchi marta o'chirdim. Siz nima qilib o'chirdingiz? Siz nima o'chirdingiz? Nima qilib o'chirdingiz? Hali o'chirganim yo'q. Mana ko'rdim. Hali o'chmayapti. Voy ya! Derchadagi o'zlarni o'chirsinlar hisob. Ketdi. Mana yaxshi. Derchadagi ketdi. O'chirgan ketdi. O'chiring. Burunda o'chiring. O'chiring. Burunda ko'proq nafas keladi og'izdan ko'ra. Burunda to'shiqiroq boradi. O'zlarinikiga funksiyalar mana ko'chib qopti. O'chiring desam. Qodir. Va bunda o'xtiraman nabravlini. Jamila, what's this? Bundan qasagilar do'stlar. Do'stlar, zo'r bekati davom etadi. Do'stlar, efirda zo'r bekati qalay bo'ldi. Bo'lmaysan, ko'zingni ta. Ko'zim yoshlanib ketdi kulurib. Dechadagi yaxshiga yaxshimisiz? Ko'zim kelmay, hali og'zimda narsa turgan ko'r. Men bitta narsa aytib qo'yay, mana shu o'yinlar bor-ku. Abdurahmon haqiqatda kuchli. O'yin masalasida. O'yin bo'ladimi? Yoshga bog'liqmi? PlayStation bo'ladimi? Ha, detsiz o'yin, liboy, shaxsiyatga yoshga bog'liq. Biz hali detskiymiz. Futbol, shashka, shaxmat. Qaray, mana konsertlarda aynan stand-up yo'nalishda nima Abdurahmon akamni ko'rmaymiz, Abdurahmon aka? Kimdir o'zini o'sha narsada ko'radi, kimdir ko'rmaydi, shunaqa narsada. Sadullo aka nima birinchi siz boshlab bergansiz? O'zi bu g'oya kimdan chiqqan? O'zingizlar o'zaro nomeradingiz bu deb o'sha. Yo'q, men aytmoqchimanki, men birgalikda berib turib, yo nima bo'lgan anu. Yo'q, bu men ancha yildan beri niyat qilib yurgan narsam bo'lardi. Chiqib bitta o'zim ham gapirib kuldira olmaymanmi? Qo'limdan keladimi degan. O'zimni sinab olish uchun. Mana qobilan bergan. Bunaqa savollar hozir berma. Ha, bu, bo'l. Odam ajratib qo'y. Bo'l. Yo, bu yerda hozir mana misol uchun odamlar shunaqa deb o'ylaydi-ku, dizayni konsertida Sadilla chiqib bitta o'zi gapirsa, voy, Sadilla undoq qildi. Bilmaydik-ku, uning orqasida shu to'rtta odam Sadillaga ham, Qobilga ham, Dilshodga ham yozgan shu narsa. Birgalikda stand-up bo'lsa, birgalikda faqat ijrochi, yakkachi ijrochi. Mana misol uchun bu ham, yo, men xohlamayman degan misol uchun. Lekin qarasanlar, billa yozib qilamiz deganimizda ham yo'q degan, o'zi xohlamagan. O'zi xohlamagan. Mana Dilshod aka, bilamiz doirachilik yo'nalishida o'qigansiz, to'g'rimi? O'qigansiz, bunga ozgina gapirsangiz. Doirachilik sifatida o'qigansiz. Keyin, doirachilik sifatida o'qib, keyin torchagansiz bo'ladi, demoqmi? Men 11 yil O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Elmirotaka Islomovga borganman. Hoy. Doira tayinlab qo'yganmiz. Bitta pionerlar saroyi bo'lardi u paytda. Sobiq Sovet Ittifoqi paytida, Sovet paytida. Dvorets pionerovdirdi. O'sha yerda bo'ldi. U yaqinda buzilib ketdi o'zi, Dilshod aka. O'rniga Toshkent City tushdi. Ha, o'sha yerda. Ha, o'sha yerdamidi? Bitta doira chaberasmi? Bitta muxlislar bilan bitta ko'ramizmi? Bu narsa. Tayyor doira. Karday beringlar. Azizlar, zo'r bekatidamiz. Hozir Dilshod akamizdan doira orqali ijodlaridan bahramand bo'lamiz. Dilshod aka, marhamat. Hozir muxlislarimiz uchun, tomoshabinlarimiz uchun juda ham qiziq. Bolalar arabcha, arabcha, bolalar arabcha. Bormi? Ya o'zlardan bo'lursin. Ova! Yo, doira. Kichkina doirada Qobil aka o'zingiz. Qoyir, qoyir qarsagilar. Ajoyib. Qoyir, bitta guldiroz qarsagilar, gap yo'q.
Ben dostum Murat bo'lardi. Abdulla Qurbonovdi. Mana mana shu doira bilan mana shu tavla chalardi. U paytda O'zbekistonga, Toshkentga hali bu tavla kirib kelmagan edi. O'shanda Turkiya davlatidan 400 dollarga odam topib, iltimos qilib, bir oy poylab olib keltirgan mana mana shunaqa naqshli, chiroyli tavla. Birinchi to'yga olib borganda tavlani qo'yib qo'ygan, borib doirasini qizdirib kelsa tavla yo'qmishdi to'yxonada. Tavla yo'q. Xursand bo'lib borgan. Tavla yo'q, nima qilsin? U yoqni qarasam, bu yoqni qarasam, Abdulla aytgan oxiri, bo'ldi, siqilaverma. Men o'zim olib keltirib beraman, bo'ldi endi. To'y to'ydek bo'lsin. Hozir hech narsa qila olmaysan. Bo'ldi, bitta ikkita ashula aytib qo'yaylik deb. Doira chalib turib, haligi joyda mundoq qarasam deydi, kelin kuyovni stolini oldiga hali olib kelgan tavlasini o'g'irib, ichiga suv solib, gul solib qo'yishgan o'shanda. Yaxshi taburetga qilib ustiga o'tiryapti. O'shar aytaman-da. Qobil aka, mana konsertingizda stand-up chiqishlar ko'p qilasiz-ku, endi san'atkorlar bilan bog'liq. Xo'p. Endi san'atkorlar bilan hazillar qilasiz. Shunga san'atkorlarimiz qanaqa qaraydi? Birinchi qatorda o'tirib qarayveradi, qaraqa. Konsertdan bir kun oldin aytib qo'yasizmi, mana shu hazil qilyapman deb yoki aytilmaydimi? Bo'lgan bizadan oldin chiqqan san'atkorlar bo'lsa, yoshi katta san'atkorlar bo'lsa, oldindan o'tib so'raladi. Ustoz san'atkorlar bo'lsa, ayniqsa. O'zimiz qatori san'atkorlar bo'lsa, so'ramay o'ziga bir tegib ketadigan, oilasiga tegib ketadigan narsa yo'q, faqat ijodi haqida gapiraman. Shaxsiyatiga tegilmaydi. Qilgan ishi o'sha, qilgan qo'shig'i. Klip to'g'risida gapirishi mumkin, qo'shig'ini so'zi to'g'risida gapirishi mumkin. Shunaqa-da, hazillar. Ha, o'ziga tegadigan narsa qilmaslikka harakat qilamiz. Hozir konsert mavzusida hozir mavzu ochildi. Kimda to'y hashamlarida, ya'ni to'y xizmatlarida, konsertda haliga xijolatli vaziyatlar bo'ladi-yu, qiziq voqealar. Qiziq voqealar, xijolatli vaziyatlar. Voy, yoforinglar, unaqa voringlar, shunaqa narsalar bo'lganmi? Qiziq voqealar. Konsert yoki to'y hashamlarda. Lekin hammamizda bo'lgani esiga tushib qoldi, oke? Hammamiz endi boshlovchi edik. To'ydami? Ha, boshlovchi edik. Kirib bordi, kameralar kutib oldi, okelar yaxshimisiz? Olimpiya to'yxonasiga kirib bordik. Stol ustida. Go'shtlar o'tirib yedik. Yomon. Sassa bilan sizlar bugun birga xizmatda ekanmiz, xursand bo'lib tanishib, gaplashib o'tirdik. Choy ichdik, birpas ovqatlandik. Ey, bu yoqda kuyov telefon qotdi. Oke, to'y boshlanyapti, kelmaysizlarmi? Yo'q, undan oldin bitta boshlovchi ham o'tiruvdi. Boshqa to'yxonada o'tirgan ekanmiz biz. Voy. Boshqa Ey, o'tda, sasta boshlovchisi bor ekan, xafa bo'lib qoldi. Men masakanmi, bu lekin. Mana qayib o'tirdi. To'y egalari xursand, dizayn guruh o'tkazadi to'yimizni. Kelmoq ekansizlar. Keyin yana xayrlashib, chiqib ketamiz. Hozir chiqib kelinglar, sekin chiqib. Nariga xizmatga qoninglar, to'yg'izib boribsizlar. Bildir-bildir qilib mashinada o'tirib, u biz Beruniy taraf, Beruniyga boraganmiz, u Beruniy to'yxonada edi menimcha. Biz Beruniyga borib olmadik, nimadir bu o'sha Olimpiya bilan Beruniy adashtirib qo'yganmiz. Hammasi ham mayli, men Zebuzar to'yxonada to'y olib, Zebuzinata to'y o'tkazib kelganman. Ha, Dilshod degan bilanchi. Yaxshi ukamiz bor edi, shu Orizorda o'yinchoq sotadigan bola edi-da. U ham o'zini o'sha jiyanini to'yiga aytgan-da. Ancha oldin aytgan, men Tinchlik to'yxona deb yozib qo'yganman restoranni. Birovga kirib chiqamiz, Dilshod aka tanishishki bo'ldi. Kirdik. Endi hech kim bilmayapti kim aytganini bizani to'yiga. Hamma xursand. Telefonim o'chib qolgan, ey qizig'i. Uyga borib, soat 11 midagi 11 yarimda yoqsam, rahmatullodan SMS kelibdi-yu, "Oke, kelmadingiz, nima bo'ldi to'yga?" xavotirlanib. U ham boshqa to'yxona ekan, tushunasizmi? Konsertda-chi, konsertda ham qiziq voqealar bo'lganmi? Bo'lgan. Eng og'ir vazirli aktrisamiz o'tirgan deman, sinib ketdi Nazokat. Qobil keldi-da. Ah, qirs qildi. Yonlari o'tiradigan joylari bor-da. Mana shu oyoq devan tegida qoldi. Oyog'i qeshib turdi. Mana qolib kirib ketishdi. Oyoq sindimi? Na, dars. Qaysi devannikimi? Devanniki sindi lekin. Devanniki o'zi sinib turgan ekan, shpagat ochdi u. Eng zo'ri qanaqa qilib improvizatsiya qilibdilar? Eng zo'ri u devan kimniki bilasan? Ozodbek Nazarbekov devan. Ofislardan olib kelibdi. Ofislardan bilmasdilar, hali bilmasdilar, yetib oldi oyog'ini sindirdilar. Kreslon oyog'i nechinchi kunda sindi konsertda? Oxirgi kuni. Yo, oxirgi kuni. Bir kun oldin, bir kun oldin. Aktrisa nima qildi ertasi kuni? Ikki kun. Gipsda chiqqan. Gipsda chiqdilar. Ha, videoda o'sha gipsdami yoki gipsdamasmi? Ma'rifatchi, gipsli joyi ham bor. Undan oldingi konsertda meni belimdan tomorim uzilib ketdi, men cho'loq bo'lib qoldim.
tomir uzilib ketib. Mana Abdurahmonning qo'lidan ushlab yosh balaga o'xshab hamlaq chiqaman deb oyog'im ketib qoldi-da. Ha, tomir ketib qo'ygan. Tomir ketib qoldi-da. O'zlari yosh deb o'ylaganlar-da. Kaset oxirgacha o'zimcha. Adashmasan-u. Guvohman dasturi bor edi, parodiya. O'shanda yurak kichkina bola bo'lib chiqayotganlarda oyoqlar sirpanib ketdi-da. O'shani videosini ko'rsanglar, videosini ko'rsa, o'shanisida cho'lolam chiqqanman. Keyingi kunlarda nima qilgansiz? Lichera olganman. 32 ukol olganman. Chiqqanmisiz demoqchiman konsertga? Oro qoldiradigan ukol bilan yurganlar faqat. Oro qoldiradigan ukol qilardi. Konsertdan keyin yana akashay bo'lib uyga ketdi. Blok deydi, nima deydi, belgi. Mana shu gips deganingizga nuqul esimga tushadi. Ustoz Mirzabek Xolmedov qisqa anekdotlari bor. Endi aligar odam qo'lini sindirib olibdi-da. Ringni qilishdi singa. Hozir to'xtab tursangiz, doktor chiqib, hozir to'xtab turasiz, gips qilamiz. Jinnimisan, qanaqa gips, o'rtoqlarim oldi, sharmanda bo'laman. Miramir qilamiz deydi. Qisqa, yaxshi ko'raman shu anekdotni. Miramir. Qo'rqoq yumron qozi inidan chiqdi, yomon qo'rqoq ekan, inidan chiqdi, dedi. Voy, bo'ri, bo'ri desa qarasa bo'ri yo'q. Tulki, tulki desa yo'qmiş. Voy, ayu, ayu desa yo'qmiş. Burgi top ketadi, burgi top ketadi, qarasa burgi ham yo'qmiş. Mana shunday alay-alay qilib turgan ekan, mashina bosib ketibdi. So'zlar esdan chiqib qolish ham bo'ladimi? Bo'ladi. Jimlanib, bir marta Qo'qonda konsert berishimiz kerak, borganmiz. So'z emas. So'z emas. Bu sahna esdan chiqib qolishi mumkinmi? Men erta yetib o'tiradigan anaqaman. Erta ich kampirman. Burchakda erta yetib o'tir. Erta yetib o'tdim, mashinaning orqasidan mamnun turibman. Bular tayyor turib, qiz bilan chiqish kerak. Chiqishim kerak mashinada. Bir-biri chiqib, ashula yetib anaqa qiladigan joyi o'lmas kashi Zumratni o'z g'origa olib kirib, rasa qiynabdi deb e'lon qilishim kerak. Undan keyin uni oldiga qahramon bo'lib, shahzoda yetib bordi deyishim kerak edi. Ani Zumrat va qimmat talashdi, qiynabdi degan joy esdan chiqib ketib, shahzoda yurib-yurib, o'lmasga sheni uyiga yetib bordi desam, mamla qiz tayyorgarlik ko'rib kelgan. Men nima yetirib bordim? Bo'yanib kelgan. Senga yana kirib ketdim ichkariga. O'shaning uchun borgan u yoqqa. Bitta o'sha qiz o'sha uchun borgan. Halon pulga prichoska qilib bo'yangan. Bechara. Shirva orqasi. Uning uydigilari borgan qizimni ko'raman. Ko'raman. Keyin chopilman. Shirva orqasi qiz roli atmen bo'lib chetga surib, o'sha yaraq o'tiribdi kashi yaraq. O'sha kuni adasi bizga abet qilib bergan. Xo'sh ketursin. Xo'sh ketursin. O'zi ishim sponsor emaydi. Hozir oktyabrda sizlar repetitsiyaning eng avjida. Oktyabrda o'zi konsert berardi deb to'g'rimi? Oktyabrda biz sahnaga chiqardik. Dekabrda. Lekin hozir eng jarayoni bo'lardi o'sha repetitsiya. Sahnada tayyorlanayotgan bo'lardik. Dizayn konsertini kutgan muxlislaringiz juda ham ko'p. Endi hozir qanaqa bo'lar ekan mana shu Zo'r bekat sahnasida? Hali balki pishmagandir sahna ko'rinishi, lekin qanaqadir joyingizni izoh qilib bera olasizmi? Yangi, hali hech qayerda qo'yilmagan konsert uchun atalgan. Xolasanglar mana bitta sahna ko'rinishi qo'yib beramiz. Hammaga yaxshilik qiladigan yigit to'g'risida bitta sahna ko'rinishi bor. Azizlar, Zo'r bekatidamiz va dizayn guruhidan eksklyuziv Zo'r bekatida yangi, hozirgina issiqqina tandirdan uzilgan sahna ko'rinishi. Marhamat, tomosha qilamiz. Hammaga yaxshilik qiladigan bo'l. Hammaga yaxshilik qiladigan bo'l. Oka, assalomu alaykum. Telefoni tushib qoldi. Voy, va alaykum assalom. Yaxshi odam ekansiz, lekin bor. Rahmat, baraka toping. Yaxshi odam ekan. Oka, pul tushib qoldi-ya. Rahmat, rahmat. Oka, assalomu alaykum. Cho'l olamizmi? Ey, rahmat ey bo'l. Qisqagina. Bo'lib qisqagina. Bu yaxshi odam, sehrgar odam. Abdurahmon aka, sizlarchi, sizlar shart bajarasizlarmi dedingiz? Ha. Shart bajaramiz. Diyor bajaradi. Diyor yastola yo'qmi? Yo'q, siz bilan Diyor birga shart bajaradi. Tayyormisiz? Da. Va orqaga qaytish yo'ki. Tayyormisiz? Davay. Ketdi. Marhamat do'stlar. Xo'sh, Abdurahmon aka, hozir bu shartni Diyor ham bilmaydi. Yo, ochiqchasiga, rostdan bilmaydi. Hozir ro'zdi. Hozir ro'zdi. Bilasan-ku. Yo, men uni o'ylagan. O'rtalarini bilasan. O'rtalarini bilaman. Yo'q, men bilardim. Qanaqasi, sen bitta joy ishlaysizlar, bu bilmaydi. Surpriz qilmoqchi. Marhamat, bitta qarsakinglar. Faqat Diyor xafa bo'lmaysan. Bo'ldi gap-so'z. Xo'sh, hurmatli do'stlar, Abdurahmon aka, Diyorbek, ko'pchilik muxlislarimiz nimaga o'zingizlar shart bajarmaysizlar? Deyishardi, mana endi Diyorbek o'zini hozir qurbon qilyapti. Keyingi safar Jahongir Xo'jayev bajaradi. Ha, o'qay. Yaxshi.
Tayyormisiz Abdur? Meni mushuk yo'qlab o'tiradi, olsa olib ber. Tayyormisiz? Savollaringizlar bo'lsa, hozir etasizlar, men bir shart tushuntiraman. Shart. Mashda O'zbek estradamiz yulduzlari, har xil san'atkorlar joylashgan. Bu yerda ham Diyorbekli san'atkorlar joylashgan, mana o'rtasi. Endi bu yerda masalan bitta-bitta ko'rsatasizlar. Xohlaganingizni olasiz. Olasizlar. Beramiz, topish kerak. Tar bermaysiz. Olasizlar qaysi xonanda kuchli bo'lsa, mana kamera ko'rsatasizlar. Birinchi ijodni boshlagan katta san'atkor bo'lsa, ustoz san'atkor yoki shogird san'atkor. San'atkor bo'lsa, o'sha yutgan bo'ladi. Masalan, masalan Sheral Jurab yana yangi yosh. Sheral Jurab. Sheral Jurab yoki Alisher Fayz misol. Masalan, misol uchun chiqadimi? Endi, endi chidash kerak, boshqa iloji yo'q. Shuning uchun men Spartakga olindim. Xo'sh, agar bunga yetmaganman, Sheral Jurab chiqsa, bu sizga suv sepadi. Jachi Spartakga olindi. Bu Spartakga olmagan rejada kim Spartakga oladi? Bo'ldi, siz o'tirasiz endi. Ulan Spartakasini siz kiyib olasiz. Lekin men o'zim bilan kiyim olmaganman. Mana mashq kostyumdaman. Mashinada o'tiradi oxirgi. Lekin o'ynayapman. Ay, davay. Tanaqa o'tirib tursinlar. 2 3 Ko'rsatinglar. Ko'rsating. Kamera. Kim? Ulug'bek Xonbekov. Kim u? Kim u? Kim bu? Hozir aytaman, bering. Bitta Xon Asevara bir baloyeva. Mana kim bu? Ko'chada Instagram'dan olib qo'yib qo'ygansanlar. Bu birinchi chiqqan. Yangi chiqqan yo'q, ulug'bek. Qimmatga klip olgan, ulug' hali klip olmagan. Dilshod aka haqqoni. Qaysi biri birinchi chiqqan? Xo'p, Sevara kuchlimi, Ulug'bek xolmaydimi? Haqqoni. Sevara kuchli. Sevara sepin, sepin. Ustiga sepin. Xolaganingiz oli. Faqat sekinroq. Ketdi. Mashinadan boshlaysiz. Bittasidan boshlang. Yaqinroq. Xolagandan boshlasa bo'ladi. Turib bemalol turib sepsiz bo'ladi. Ketdi. Bo'linglar. Ketdi. Vay! Ketdi, davom etamiz. Men tanlayman. Mana menda. Men o'zim bilasam. Yo'q, demaydi. 100 foiz. Yo'q, ketdi mana. Hozir tanladi, endi men tanlayman. Ha, Abdurahmon hozir tanladi. Dilshod aka. Hamma. Ketdi. Bo'ldi. Ketdi, ochuringlim. Och. Ketdi. Kim? Kim? Kim ko'rsating? Och. O'tir. Kim o? Kim o? Voy, men yetdim. Shahzod? Azram yetdim. Yetdim. Tug'ilganda o'ynagan bu. Bo'linglar. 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 Yo'ling DJ'slar. Qo'lini bildi. Refleks. Qilish yo'q. Orqaga qittirish qo'lini. Qo'lini olib. Endi men tanlayman. Bir. Diyorga. Kim ishmasin? Qaysi? Mana mashin. Ketdi. Yaqinroq kelinglar, yaqinroq kelinglar. Yaqinroq kelinglar, ulgurmadi. Kim? Ulgurmadi. Chorog'on. Munisa Rizayeva. Birinchi bu chiqqan. Chorog'on Munisa Rizayeva, bo'ling. Diyor, ul, ul. Shaptrila qani? Qani? 5 5 Qani? Jamachi. Haqiqiy jang. Hozir matallar. Matalim? Aha. Kameraga 5 sekund shaptrila faqat iltimos. Ko'proq. To'xtab turinglar, o'zim aytaman, o'zim aytaman. Ob bo'lsin. Yo, ob bo'lmadi. Yo, qarama, voy, men qaraganim yo'q. Kim, kim? Kim? Sherali Jo'rayev. Kim? Hojiboy Tojiboyev. Sherali Jo'rayev. Ustoz, bog'liroq to'g'rilab, bo'lmasmidi? Ya, yo'nalish boshqa. Ketdi. Yo, yo'nalish boshqa yo hozir. Hop, birinchi ijod qilgan kim? Bilasak, bu ma'bur. Sher var, sher. Sher, ma'bur sher. Sher aka uchun turib bering, sher aka uchun turib bering. Sher aka siz uchun. Voy, qara, kidiringlar. Beraman. 1 2 3. Ushab turinglar faqat, ushab turinglar. Qani, qani, qani. Bo'ldi, bonka meniki shakilli. Qani, cho'milamanmi? Kim? Kim? Cho'milamanmi? Ketib bonka. 2 Qoch. 1 2 3. Hayır.
Alekin. Ey rahmat. Voy, hamma joyimiz xol bo'ldi, aka. Nimadir noto'g'ri ketdi shakli, Jahongirga yoqmadi bu. Yo'q, bankani ishlatish kerak edi-da. Yo, muxlislar to'g'ri tushuninglar. Banka deyapsiz-da, bo'lmasa agar xohlovchilar chiqsa. Muxlislarda xohlovchilar chiqsa. Avvalar. Qani yana bitta, ke. Ana kerak bo'lsa, aktyor ko'rsatuvining ishtirokchisi ham chiqib keldi. U sani bola, bu mani bola. Ya, saniki maniki yo'q. Yo'q, biz boshlovchilarmiz. Suvni biz o'qiyamiz. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Uni qo'ysa mayli. Qo'llangancha aralashtirdik. Ladies and gentlemen. Kecha, davay, davay, davay. Ketdik. Davay, mana. Xolaganingizni olinglar, bitta bitta. 2, 3 marta aralashingiz mumkin. Xolaganingiz. Ladies and gentlemen, and tonight now final round. Hozir Sadulla akam aytmoqchi bo'ldiki, hozir bankadagi qolgan suvlar bitta bankada suv qoldi deyaptilar. Bu yerda ham bitta bankada suv. And the superstars. Va ko'plab show biznes vakillari. Bayki yonda. Two idiots. Ikkita ishtirokchi. Davom etamiz. Ota, ismingiz nima? Jahongir. Sizniki? Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nur Muhammad Jahongir. Okay, good luck. Omad, davay. Hop. Hop. Nasabiy ketdi. Ko'rmay turamiz. Ko'rmay turamiz. Ole, ole guys. Voy, voy. Ole. Qo'llari bilan tekshiring. Ko'rmay turas. Qani? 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 Ha, voy. Yomona, yomona. Lekin kameraga ko'rsatmasak bo'lmaydi. Yomona, yomona. Ya bo'ldi, kameraga ko'rsat. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Kameraga. Yomona. Kameraga ko'rsatamiz. En o'zligiga ko'rsatamiz. Mana, nasabiy. Ulug'bek. O'tir ukaja. O'tir. Hurmatli xonimlar va janoblar. Champion idiots. Champion ishtirokchimiz. And loser. Va yutqazib qo'ygan ishtirokchimiz demoqchilar. Keling, sepas. Yo, ikkalamiz qo'l ushlash. 2 3 Operatorimizga ham tepib ketdim ming bor azar. S lyogkim parom. Azizlar, demak, yuqori kayfiyatda shartlardan o'tib oldik. Abdurahmon aka, rozi bo'lasiz. Ustingizdan quygan suvlaringizga. Arimiz ko'ramiz aka. Yo, lekin sizga kam tegdi, Abdurahmon aka. Oxiri lekin tomoshabinlardan chiqazib yubordik-ku, bonka bonka. Yo, lekin sizga kam tegdi. Lekin qara kiyimingiz qup-quru. Yo, lekin ha, men lekin sizni akam deb hurmat qilib sal kamroq sepdim. Maladesiz lekin. Siz idish bilan otdingiz. Yo'q, lekin. Lekin eng qizig'i bonkani ikkalamiz ham ishlatmadik. Shuni zo'r bo'ldi. Hozir endi improvizatsiya qilasizlar. Ya'ni ertakka xolagancha xolasizlar komandaga bo'linib olinglar. 2-2 odamdan kim bilan bo'ladi? Bo'linishdan mazur bo'ldi. Farqi bittada. 1 2 3. G'irch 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 bo'ldi. Bo'l qaychilar birga, qog'ozlar birga. Marhamat, badiiy sahnamiz markaziga bo'lmasam. Ketdik. Hurmatli do'stlar, mana hozir ertak yetishadi. Dizayn jamoasi 2-2 bo'linishdi. Ya'ni Qobil aka bilan Sadulla aka, Abdurahmon aka bilan Dirshod aka. Improvizatsiya shartimiz. Kimdan boshlaymiz? Ertakdan. Ertakkimi? Ertakchidan. Ertakchidan. Ertakchilardan. Ertakchilardan boshlaymiz. Mana bu tugma bekorga emas. Ertak etib turgan paytlar bizni tugmani shunday xohlagan joyimizda almashib olishingiz kerak. Ijrochi bilan avtor almashib oladi. Ertakchi bilan ijrochi almashadi. 1 2 3 marhamat boshladik. Qadim-qadim zamonda juda uzoq tomonda zo'r TV saltanatida 2 pahlavon aka uka yashagan ekan. Birini oti Nohot polvon ekan. Ikkinchisini oti Nohot sho'rak ekan. Ular juda ham uzoq yurishdi. Yo'l yursa ham mo'l yurishdi, mo'l yursa ham yo'l yurishdi. Yuramiz. Mo'l yursa ham xo'l yurishdi. Boya suvla sepkan-ku. Shunda hech qanaqa o'ziga dushman topa olmay, bir-biri bilan urushib qolishdi. Ketalmash olamiz. Urushib qolishdi, urushib turibdi. Urushib ketdi. Urushib turgan paytda bir-biriga ko'zi tushib quchoqlashishga tushibdi. Aka-uka. Mehr, mehr, mehr. Ha, bu chalg'ituvchi strategiya edi. Shunda quchoqlab turgan paytda
oq sportivkadagi shartta uni dast ko'tarib yerga uribdi. Amanda qanaqa dars ko'tarib yerga uraman? Endi nima deysan? Yo, gap bilan yerga urgan bo'lishi mumkin. Dars ko'tarib olibdi. Dars bir tinsan. Yerga uribdi dedi. Ya, ana. Almashamiz, bir tinsan-da. Voy, bir tinsan. Qarasan. Ha. Shunda bo'y baland Kenja Botir nima qilishini bilmay. Nohot sho'rak. Nima qilishini bilmay. Nohot polvonni. Nohot polvonni ko'kka ko'taribdi. Ko'kka ko'taribdi. Aqli ko'tarildi endi. So'mga ko'tara qolsin nega? Ya ko'kka ko'taring, ana ko'kka. Siz Nohot polvon bo'lsa, uni ham masuladi. Xursand bo'lib ketibdi. Xursand bo'lib ketib, o'zidan o'zi imelab o'ynay boshlabdi. Xursandligidan, ha? Xursandligidan. O'ynab boshlabdi. Emelab turdi, o'ynab. Kichkinasi o'ynab turdi. Emelab o'ynab turgan payt turdi. Emelab turgan payt kattasini ham havosi kelib, kattasini havosi kelib uni ot qilib minibdi. Vay! O'zi u yog'ini men davom ettirmoqchi edim. Ya, davom ettiras, davom ettiras, davom ettiras. Ot qilib minibdi. Minibdi. O'ziga o'zi qolsalik. Qara lekin. Cho debdi ot. Nicho debdi. Nohot. Ketdi. Icho debdi nohot. Qani endi odamlar. Shunda va men rostdan minvoldim. Sal. Rostdan minibdi. Shunda ot o'z egasini minishni xohlab qopdi. Ot rostdan miyotdi dedi lozim. Otni holatiga tushgan. Uka, nohot sho'rak. Orada uka kishnar edi. Kishnashga kuchi yo'q. Nohot polvon amallab nohot sho'rakni minib olibdi. Mini. Shu bilan hamma murodiga yetib qilaydi. Yo'q, ayo hali yetmayapti. Qo'yiladi tugatish. Bilganlagi bos. Men rostigasinmi oyog'im? Shuning bilan aka-uka baxtli, saodatli hayot. Ulgurmadinglar. Ana odamni ot minibdi. Minibdi. Shunda ot odamligi esiga tushib, bunday bo'lmaydi, bunday olib chiqmaydilar deb rostakasibiga o'rnidan turib olib chiqibdi. Ha, turib olib chiqibdi. Ha. Ot rostakasib olib chiqibdi. Yo, ot olib chiqmagan. Bular nima unaqa otdi? Ertachilar chim. Olib turgan paytda olib chiqib turgan ot yo'q, unaqa emas. Sen ot bo'lasan deb qaytadan yana o'zun joyiga qaytardi. O'tirgan. Qaytadan joyiga qaytarib, ana. Oy, otlari. Tugat. Bo'ldi, tugatdik. Tugat. Aslani qo'linglarda tugat. Predupreждать надо. Kelasi ot bo'lsin. Lushay. Shuning bilan ikkalasi ham o'zidan o'zi sehr jodu bo'lib otga aylanib qopti. Va giyoh qidirib yo'lga chiqishdi. Ertagimizning davomi keyingi seriyada. Stop. Erte yaxshini biladi, otligicha qolib ketmaydi. Ot. Yaxshilikcha tugasin. O'tinglar. O'zi men bu maqsad tushmayman, ot bilan o'ynayman kelib. Ot bilan otga aylanayotib bechoralar. Kitob o'tiribdi. Haligi kitob o'rnidan turib bir-biriga qarab, bo'ynidagi holini ko'rib, aka-ukaligi esiga tushib qopti. Indiski challari, indiski. Aha, Mitxun. Mitxun, seni holing qani? Holim qolmadi. Onam yurib. Qizim, meni ham holim qolmadi. Biz aka-ukamiz, Mitxun. Shunday qilib, aka-uka topibdi o'zini.
Ya qoyili. Hurmatli Zo'r TV telekanali tomoshabinlari, Zo'r bekati ko'rsatuvining muxlislari, aka-uka otlar deb nomlangan ertagimiz o'z nihoyasiga yetdi. Aka-uka grimlar degan bo'lar. Yo'q, grimlar emas, aka-uka otlar bo'ldi-da hozir. Tomoshabinlarimiz qo'shiq kutyapti, bir raqsga tushgisi kelyapti. Endi sizlarga qo'shiq deya olmayman, qo'shiq aytib beringlar deya olmayman, lekin o'sha konsertingizda juda ham eng zo'r sahna ko'rinishlaridan biri Narvon guruhini bir 3-chi, 2-chi qismi bor. Bor, bor, bir ikkita shuni aytib beraman. Yo, mana bo'pti, men mavzu beraman. Qarabob. Obod haqida mana, obod mana metroni yangi qurildi, yangi mana obodonlashtirish. Obodonlashtirish haqida. Rubob bor, dutor bor. Hurmatli do'stlar, Arzon guruhidan yangisi sizlar uchun. دمر آباد این سباد خانه باد خانه باد قزر آباد دمر آباد این سباد خانه باد دمر آباد این سباد باش خرایون آمار یشدن باد Abad, boş qovatlar. Dilmirobod. Yashdan bod, Chilonzor obod. Ko'kcha Oqtepa obod, Eski shahar obod, Aloqa yubileyni obod. Maksim Gorkiy, Pushkin, Darxon va Pishi obod. Voy dod, Raysentr zangida qahramonlar qachon bo'ladi obod? Toshkent City obod, Hilton obod, bo'lib ketdi obod. Shu pul qistirsa biz ham bo'lib ketardi obod. Bu kasimga savom edim. Yashang obod. Arzon guruhi. Arzon guruhi. Arzon guruhi. Ashlayapsa arzonroq bo'ldi. Yangi konsert endi. Vana-vana yaxshi ketardi. Keyingi konsertda olib chiqish niyat bormi shuni ikkinchisini? Xudo xolasa. O'zi biz buni hali 1-2 hali serial qilish niyatimiz yo'q edi. Bor yo'q niyatimiz shu ustozimizni xotirlab shular to'g'risida bir chiroyli narsa qilish niyat bo'lgan. Rahmat. Zo'r bekat hech qachon tugamasin deb niyat qilamiz. Ko'rsatuv uyiga gap bo'lishi mumkin emas. Ya, rahmat. Gap yo'q, haqiqatda. Men ham maza qildim ayni. Anuni olib ketaman anuni. Ishanda uyga keling, kirib olasiz. Unda qizsiz. Qo'rqib ketishingiz yo'q qo'yinglar. Suv sepadigan joyi ham zo'r bo'ldi. Kayfiyat bo'lmay turgan paytimda taqvol oynaga qarasa, yana ko'tarilib ketaveradi kayfiyat. Tuf, joy alishdi, uni men olib ketaman. Ayyo'q, oynaga qaramasa ham ko'tarilib ketaveradi kayfiyat. Xullas, mashta nima ko'rsa olib ketamiz bugun. Men o'zi dizayn oddiy olmay ketdim. Dizayn yangilab ketatsam sizlar. Ha, shu yangilab ketamiz-da, mana shu divanlar ortiqchada, to'g'rimi Abdurahmon? Ortiqcha. Bizani ofisga kerak. Ana yangilab shipshidan olib ketishadi. Ana televizor ham bekor kamming bo'lib yotibdi. Uni olib ketamiz kamming qilib. Men ham biron bir kelinning uyida chiroyli bo'lib tursa bo'lardi-yu. Bu ko'rsatuvni bo'lmasa, tuyatib stop berib, hamma narsani yig'ishtiramiz. Bizamizni dizaynini o'zgartirmaydigan bo'ldik, hammasi yaxshi ekan. Lekin sizlarga beradigan narsamiz bor. Bor, yetib olishinglar uchun. Yetib olishingiz makoningizga. Mana jiton. Bu jitonmi bu? Aha. Qo'yilib yo'q. Menga 3 ta ber. Nega? Hali qaytaman kelgandan keyin. Mana bunaqa ilaqatdan beldan siqib qoladi. Shunday ehtiyot bo'linglar. Beldan siqib qo'yadigan uni olib qo'ydik. Ko'pchilik erkaklarimiz kelgan. Jiton nimaga bo'lmasa? Tashlaysizlar-da buni. To'g'ri, lekin. Jiton insobga bog'liq, aga. Jiton shunchaki kayfiyatingizni ko'tarish uchun berdik. Bo'ldi. Unda jiton. Ana metroyimiz ham kelib qoldi. Metro keldi. Ko'rsatuvga omad. Sog' bo'linglar. Rahmat, ko'rganingizdan xursandmiz sizlar. Omad bo'linglar. Qarsakinglar, Dizayn jamoasi. Nechadagi rahmat kelganingizga. Eski vagondan olgan ekansiz. Eski yangilamoqchimiz, shanchilarni chaqirdik. Qobilaga rahmat. Bo'ladi, yaxshi. Yaxshi. Sog' bo'ling. Qobilaga yaxshi yetib olinglar. Yo, bo'ldi, dizaynini o'zgartirmaydigan bo'ldik. Rahmat. Rahmat. Eshiklar yopiladi. Keyingi bekat aristokratlar bekati. Bu aristokratlarga yetishdi-yu.
Daholisi kayfiyatli ko'tarilib ketishadi yani. Hurmatli do'stlar, Zo'r TV telekanalida Zo'r bekati ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugun kayfiyatimiz ko'tarildi. Ajoyib ijodkorlar akalarimiz bilan birgalikda suhbat qurdik, shartlar bajardik. Mana suv ham bo'ldik, ustimiz ham suv bo'ldi. Shunaqa qilib yaxshi kayfiyatda ko'rsatuvimizni tugatib oldik. Demak, biz bilan ijodiy hamkorlikda bo'lgan Emir Classic do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Boshlovchi image ustida ish olib borgan hamda bizga yaqindan yordam bergan Brand Gift Uz sovg'alar do'koni, Garden Uz gullari, Lustra Uz savdo belgisi, Shahnoza pardalari, Sang Uz gilam do'koni, Sport Tovar Uz onlayn do'koni, Qalbinur mebel do'koni, Graf 1850 chinnalari savdo belgisi, Kafe Tapchan savdo belgisi. Stilistimiz Dior Tamoga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Hamda Sherozbek boshchiligidagi vokal cholg'u ansamblga ham alohida rahmat aytib qolamiz va bizga yaqindan yordam bergan Bekshoh video studiyasiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Do'stlar, kayfiyatingizni ozgina bo'lsa ham ko'targan bo'lsak, biz juda ham xursandmiz. Mana kechki paytda yana didor, hali xudo xohlasa bir haftadan so'ng yana ko'rishamiz. Estradamizning yorqin yulduzlari mana shu bekatga yana tashrif buyurishadi deb o'ylaymiz. Demak, hammasi sizlar uchun edi, faqat kayfiyatingizni ko'tarish uchun edi. Bizni endi chet elda ham yurtdoshlarimiz kuzatishadi. Ular iliq fikrlar bildirishyapti. Biz bundan xursandmiz. Yana savollaringiz bo'lsa, mana shu manzilga murojaat qilasizlar. Hurmatli do'stlar, hozir xayrlashamiz. Xayrlashganimizdan so'ng qo'shiq bo'lmadi. Bugun Sherozbekdan bitta qo'shiq bilan keyin yakunlaymiz. Do'stlar, sog' bo'linglar. Ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Marhamat. Zo'r TV. Zo'r bekat. Zo'r TV, TV. Zo'r bekat. Zo'r bekat. Zor bekat, zor bekat, zor bekat, zor bekat.